Assalomu alaykum hurmatli ishqiboz. Infotime kanaliga xush kelibsiz. Husanovga top ligadan katta xaridor chiqdi. O'zbekiston milliy terma jamoasi markaziy himoyachisi Abduqodir Husanovning Manchester City klubidagi kelajagi biroz mavhum bo'lib turibdi. Yevropaning ayrim nufuzli manbalari shaharliklar 21 yoshli legioner Yevropa futboli shiddatiga ko'nikishi, tajribasini oshirish va muntazam o'yin amaliyotiga ega bo'lish uchun uni ijaraga berishga tayyor ekani haqida yoza boshladi. Darhaqiqat Manchester Cityning fevral oyidagi eng yaxshi futbolchisi deb e'tirof etilgan Abduqodir keyingi uchrashuvlarda maydonga tushirilmayapti va zaxira o'yinchisiga aylanib qoldi. Josep Guardiola ham ijara muddati Husanovning foydasiga ishlashi va kelajakda u jamoaning himoya chizig'ini mustahkamlashga yordam bera olishini ta'kidlagani aytilmoqda. Sekin-asta Abduqodir Husanovning xizmatlariga ehtiyoj sezayotgan jamoalarning nomi oydinlashib boryapti. Ana shunday klublar haqida Italiyaning lalazio.com sayti ma'lumot tarqatdi. Sports.uz portali ushbu maqolani o'zbekistonlik futbolchilar ishqibozlari e'tiboriga havola etadi. Infotime esa o'qib beradi. A seriyaning yetakchi klublari transfer bozoridagi harakatlari hech qachon to'xtamaydi. Ular tez orada boshlanadigan navbatdagi transfer oynasiga hozirdan tayyorgarlik ko'rmoqda. Ayrim jamoalar mavsumning qizg'in pallasi davom etayotganiga qaramay o'z tarkibi uchun yangi nomlarni belgilab oldi. Bu ijrochilar orqali ular joriy chempionat davomida ko'zga tashlangan va yuzaga kelgan muammo, kamchiliklarni bartaraf etishni rejalashtirayotgani sir emas. A seriya badavlat chempionat emas. Italiya klublari jahon miqyosidagi Grand klubi tarkibiga sig'may qolgan iste'dodlarni olishga alohida ahamiyat qaratadi. Ana shunday futbolchilardan biri Manchester Cityning iqtidorli markaziy himoyachisi Abduqodir Husanovdir. Sportni turli xil yo'nalishlarga tushunadigan ishqiboz, sizga homiyimiz Millionerlar silkasini tavsiya qilaman. Siz bu yerda ham bahslarni jonli efirda ko'rasiz va sevimli jamoangizni g'alabasidan yaxshigina pul ishlab olasiz. Millionerlar silkasini video opisaniyasi va kommentariyasidagi Telegram kanalda qoldiraman. Birinchi depozit qilganingizda 10 million so'm bonusga ega bo'lasiz. Manchester City salohiyati yuqori yoshlar bilan ishlash bo'yicha dunyoning yetakchi klublari qatoriga kiradi. Bu klub yanvarda Lensdan Husanovni 40 million yevroga transfer qilib, juda foydali savdoni muvaffaqiyatli tarzda uddaladi. Transfer bozorining so'nggi yangiliklariga ko'ra Abduqodir Husanov keyingi mavsumda A seriyaning noyob iste'dodli o'yinchilaridan biriga aylanishi mumkin. Juventus Yevropaning Grand klublaridagi transfer holatlarini sinchkovlik bilan kuzatib bormoqda. Turinliklar texnik va taktik jihatdan jamoani kuchaytira oladigan o'yinchilarni maqbul narxlarda qo'lga kiritishni mo'ljallayapti. Ayrim manbalar, xususan Fichajes.net portalining ma'lum qilishicha, Manchester City qishki transfer vaqtida olingan Abduqodir Husanov bilan xayrlashish variantini o'rganib chiqmoqda. O'z navbatida yangi himoyachilarga ehtiyoj sezayotgan Juventus Abduqodir Husanovni qo'lga kiritish variantidan unumli foydalanib qolmoqchi. Turin super klubi kelajagi porloq deb baholanayotgan o'zbek himoyachisi uchun sarmoya kiritishga tayyor. Juventus o'z maqsadini o'yinchilarni rokirovka qilish yo'li bilan ham amalga oshirishi mumkin. Manchester City anchadan beri turinliklar himoyachisi Andrea Cambiazzoni olishga harakat qilmoqda. Yozda har ikki klub Husanov va Cambiazzo rokirovkasi bo'yicha muzokara o'tkazish kutilyapti. Agar tomonlar kelishuvga erishsa, Juventus muayyan miqdorda qo'shimcha pul ham ishlab oladi, deb yozmoqda lalazio.com sayti eksperti Salvatore. Darhaqiqat Abduqodir Husanov Manchester Cityga kelgunga qadar 20 ga yaqin jamoa o'rtasida talash bo'lgandi. Shunday ekan, uning darajasidagi himoyachi Citydan ketgan taqdirda ham ishsiz qolmasligi aniq. Demak, Husanov atrofidagi vaziyatni kuzatishda davom etamiz. Siz nima deb o'ylaysiz, qadrli ishqiboz? Fikringizni izohlar bo'limiga yozib qoldiring. Kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang.